bor assalomu alaykum bizani YouTube'dagi obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, bugungi she'rimiz xudo xolasa hurmat qiling deb nomlangan she'r. Eshitib baho berasizlar, eshitmasdan aldin xudo xolasa like'larni ayamizlar deb umiddaman. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Sizlarga katta umiddaman. Sog'-salomat bo'linglar, yaxshiliklarda ko'rishali. Ular bor to'qqornimiz, omon aziz jonimiz, suyanchiq qalqonimiz. Erkakni hurmat qiling. Mayli ishdan kech kelsin. Mayli kamroq pul topsin. Mayli uyda yer chopsin. Erkakni hurmat qiling. Oilada bo'lsin o'rni. Aytsin oxirgi so'zni. Sindirmasdan g'ururni. Erkakni hurmat qiling. Boriga qilib shukr. Vaqtida so'rab uzr. Yashasin ko'rib huzur. Erkakni hurmat qiling. Bir kun o'xshamas ishi. Bir kun millioner kishi. Boshida ko'p tashvishi. Erkakni hurmat qiling. Topmang undan kamomat. Boriga qiling toqat. Vaqtida bering ovqat. Erkakni hurmat qiling. Bir oy katta bo'lsa ham murojaat qiling hoja. U hayotdagi haykam. Erkakni hurmat qiling. Ichib kelsa uyiga. Raqsga tushun kuyiga. Bo'lsa ham obro'yiga erkakni hurmat qiling. Ular bor tinch xonadon. Farzandlar yurar shodon. Yonida kulib xandon. Erkakni hurmat qiling. Ularning bor pirlari. Qalbida yo'q kirlari. Ular uyning mardlari. Erkakni hurmat qiling. She'rni eshitib baho berasizlar deb umiddaman. Yakkam bo'lsa like bosinglar. Hammaga rahmat e'tiborlaringiz uchun. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishlaringiz mumkin.